Yoshlarni kitobxonlikka targ'ib qilib, ularni mutolaaga bo'lgan mehrini oshirishda katta ahamiyatga ega bo'lib kelayotgan Yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi har yili oynai jahonda namoyish etiladi. Loyihaning bu galgi final bosqichini ham ko'pchilik kutmoqda. Undan oldingi bellashuvlar ham ishontirib aytamizki, finalga teng bo'ladi. Biz bugun ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Xorazm viloyati bosqichini tasvirga olish maqsadida Urganch shahridagi yoshlar markaziga yetib keldik. Ishtirokchilar bellashuvlar boshlanishidan 1 soat oldin hozir nozir. Tanlovga start berishdan avval hakamlar hay'ati a'zolari kitobxonlarga qaysi jihatlarga ko'proq ahamiyat berish kerakligi to'g'risida to'xtalib o'tishdi. Shundan so'ng ularga birinchi va ikkinchi shart bo'yicha kerakli ma'lumotlar berildi. Boshlash uchun barchasi shay, doimgidek birinchi bo'lib 10-14 yosh toifasidagilar bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Demak, boshlovchi tomonidan birinchi ishtirokchi minbar yoniga taklif etildi. Bugun har bir yosh toifasida 13 nafardan ishtirokchi g'oliblik uchun kurash olib boradi. Kichik yosh toifasida bir jihat e'tiborimizni tortdi. Bir nafar o'g'il bola viloyat bosqichiga yetib kelgan. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbusning 4-sida belgilangan vazifalarning ijrosini ta'minlashga qaratilgan eng yirik tanlovlardan biri aynan yosh kitobxondir. Asosiy maqsad yoshlar orasida kitobxonlikni targ'ib qilish. Bunda o'quvchilarning ma'naviyat xazinalariga bo'lgan mehrini oshirishda eng avvalo ota-ona va ustozlarning o'rni beqiyosdir. Yosh kitobxon tanlovida 2 yildan beri qatnashaman. Bu tanlov ajoyib. Tanlovdan o'zimga kerakli juda ko'p bilimlarni olganman. Yosh kitobxon tanlovida qatnashishdan maqsad o'zi bilim olish, dunyoqarashimizni kengaytirishdan iborat hisoblanadi. Agar siz bu tanlovda g'olib bo'lsangiz, faqatgina sovringa ega bo'lmaysiz, balki komil inson bo'lish sari qo'ygan birinchi qadam bo'ladi. Hozir 13 yoshdaman. Shu yoshimgacha 60-70 ta badiiy asar o'qiganman. Asarlarni o'qib, xuddi asar qahramonlaridek asar ichiga tushib qolasiz va u yerdagi muhit, u yerdagi hodisalar go'yo siz bilan bo'layotgandek bo'ladi. Orangizda keyingi yil albatta yosh kitobxon tanlovida ishtirok etaman deguvchilar ham topilishi mumkin. Siz shunday qaror qilgan bo'lsangiz, tashkilotchilar tomonidan berilgan kitoblar ro'yxatiga kiritilgan barcha asarlarni o'qib tugatishingiz so'raladi. Mutolaa qilmasdan turib ham tanlovda natijaga erishish mumkin degan fikrda bo'lsangiz, katta xato qilasiz. Bunga aynan Xorazmdagi bellashuvlarda ham guvoh bo'ldik. Sarvinoz Ramidbayeva kitoblar ro'yxatidan faqat ikkitasini o'qib tugatmagan bo'lsa-da, u bellashuvlarga katta ball to'play olmadi. Sababi, qahramonimizga aynan o'sha o'qilmagan kitoblardan savollar yo'llandi. Bu 50 kitobdan 48 kitobni to'liq o'qib bo'lgandim. Afsuski menga o'qimagan kitobim tushdi. Keyingi yil albatta barcha kitoblarni o'qishga harakat qilaman. Hozirda ma'naviy taraflama, ya'ni ko'proq kitob o'qib bilim olish menimcha foydali. Chipolino boshdan kechirganlar asarida aytilishicha, kimning uyi juda kichkina edi. Qaytaraman, Chipolino. Qovoqning. To'g'ri. Oilada dedam ham, oyim ham, ukam ham kitob suyar. Uyda 200 dan ortiq kitoblar bor. Kitob javonlar, ham yerda kitoblar to'lib yotadi. Asosan dedam kitoblarga juda qiziqadi. Meni ham shunga ko'p qiziqtirgan. Kitob o'qishimga asosan ustozim yaxshi yordamlashgan bu tanlovga qatnashishimga. Shu uyda ham dedam bilan birga kitob o'qib o'tiramiz. Yuring birga kitob o'qiymiz deb dedamga ham o'zini kitobini tutqazaman. Keyin u ham men ham birga kitob o'qib shunday uyda shunday bo'ladi. Maktabda shu ona tili adabiyotchi o'qituvchimiz Rohat ustoz yordamlashadi. Yosh kitobxon tanlovining farqi shundaki, bunda ko'proq kitob o'qib insonning birinchi bo'lib dunyo qarashi kengayar ekan. Men aynan birinchi bo'lib shuni bilib oldim. Demak, 10-14 yosh toifasida Xorazm viloyati bosqichida faxrli o'rinlardan joy egallagan mutolaa sevarlar bilan tanishing. Yuqorida ota-onasini ham mutolaaga undayotgan qahramonimiz Kamola 3-chi o'rinni band etdi. Dilnoz Ozodovaga biroz bilim yetishmadi. U tanlovning 4-chi bosqichida 2-chi pog'onadan joy egalladi. Respublika bosqichiga yo'llanmani Qo'shko'pir tumanidan Zebo Quronboyeva qo'lga kiritdi. Barcha tanlovlardan nisbatan bu yerga faqat kuchlilar kelishi va faqat kuchli tanlov ekanini bildim. Maqsad albatta faxrli o'rinlarni olish, iloji bo'lsa Spark mashinasini olish. Harakatlarim hamma asarlarni o'qib chiqish, qaytadan yana va o'sha respublika bosqichida beriladigan shartlarni to'laqonli ravishda boshqatdan o'qib o'rganish. Navbat 15-19 yosh toifasidagi kitobxonlarga. Ular bugun jiddiy tayyorgarlik ko'rishgani aniq.
Tanlovda ilk bor qatnashib, birinchi yilni o'zida viloyat bosqichiga yetib kelish bu yaxshi natija. Sababi ayni mavsumda yosh kitobxon tanlovi 5 bosqichda o'tkazilib kelinmoqda. Mahalla, sektor, tuman, shahar bosqichlarida minglab kitobsevarlar orasida chiqib kelish har kimga ham nasib qilavermaydi. Shu o'rinda yaxshigina tajriba to'plagan va o'tgan mavsumdagi xatolaridan xulosa chiqargan qahramonlarimiz ham bor. Ulardan biri Dilnura Madaminova. U aynan 15-19 yosh toifasi bo'yicha o'tgan mavsumda respublika bosqichiga chiqib, Xorazm shanini himoya qilgandi. Bu safar Dilnura avvalgi xatolarini takrorlamaslikka qancha harakat qilmasin, baribir foyda bermadi. Şu o'tgan yildagi xatoim yana pand beryapti. O'sha sahnaga chiqqanda hayajon juda ham kuchli bo'ladi va hayajon tufayli o'z fikrlarimni to'liq ifodalay olmayman. Ana shuning uchun ham birinchi shartda boshqalarga nisbatan kamroq ball oldim. Ikkinchi shartda 20 ball to'pladim. Bunda ham oson savollarni o'tkazib yubordim. Boshqa kitobxonlarga maslahatim, agarda shu tanlovda qatnashadigan bo'lsangizlar, eng birinchi navbatda hayajon ustida ishlanglar, hayajingizni yengib, o'zingizga ishonch bilan qo'rqmasdan sahnaga chiqinglar. Bu tanlovni davom ettiraman. O'sha natijaga erishguncha respublika bosqichida qatnashib, birinchilikni qo'lga kiritishim kerak. Yuqorida Dilnurani respublika bosqichida ishtirok etgani ta'kidlandi. U o'shanda kuchli beshlikdan joy olgandi. Shu o'rinda aytish joiz, Xorazm viloyatida kitobxonlarga hozircha prezident sovg'asi Spark avtomashinasi nasib qilgani yo'q. Mixail Lermontovning Zamonamiz qahramoni asarida qayd etilishicha, Pechorin Kazbichdan nima o'g'irlaydi? Otini o'g'irlaydi. To'g'ri. O'tgan yili ga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, o'tgan yil 15 mingdan ortiq yoshlarimiz shu yosh kitobxon tanlovda qatnashish istagini bildirgan bo'lsa, bu yil qariyb 35 mingdan oshdi. Bu bir baravar yuqori bo'lgan. Sababi o'sha 5 tashabbus olimpiadasida har bir mahallada yoshlar yetakchilari tomonidan aynan shu ta'lim muassasalaridagi hamkorlikda yoshlarni kitobxonlikka qiziqishi, ularni intilishlarini qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan mahalla bosqichlarida her bir yaşımız faal iştirak kıldı. Bil Spark maşinası Xorazm viloyatiga yetib kelish katta umid qilyapmiz. Sababi ushbu yoshlarimizni intilishlarından, harakatlarından ko'rishimiz mümkün. Respublikadan faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi degan umiddaman. Barchaga omad tilaymiz. Bu arada ikkinchi yosh toifasidagi bellashuvlar ham o'z yakuniga yetdi. Unga ko'ra Dilnura Madaminova 3-chi, Og'abek Bolatov 2-chi o'rinni egalladi. Marjona Rajaboyeva bo'lsa, nihoyat respublika bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Nihoyat deyilishining sababi Marjona bir necha yildan buyon tanlovda g'olib bo'lish niyatida ishtirok etib kelmoqda. Taassurotlar juda ajoyib. Lekin biroz qo'rquv ham bor, lekin shu respublika bosqichi baribir shu katta mas'uliyatni talab etadi. Bugungi bellashuv juda yaxshi bo'ldi. Hakamlar ham hakimning shu bilimini xolis baholab, haqiqiy bilimga haqiqiy baho qo'yishdi. Maqsad shu yuqori natijani qayd etish, Spark mashinasini Xorazm viloyatiga olib kelish. Mana 20-30 yosh toifasidagi kitobxonlarning bellashuvi ham start oldi. Shu o'rinda biz hakamlar hay'ati a'zosiga yuzlandik. Xo'sh, bugun xorazmlik mutolaa sevarlar qaysi jihatlarga ko'proq e'tibor qaratishlari lozim? Bunda shu 20-30 yosh ichidagi ishtirokchilarni fikr mulohazalari juda ham teran, chuqur. Chunki o'ylayman, bularning ichida o'qituvchilar bor va yillar davomida bu kitoblarni o'qib kelgan, balki avvalgi tanlovlarda qatnashgan yoshlar, avvalgi bosqichlarda qatnashganlar bor. Shu jihatdan bularni fikrlashi, dunyoqarashi va kitob berilayotgan savollarga javob berishi ancha yuqori deb baholaymiz. Mana bu 20-30 yosh ayrimlari o'zlari ota-ona sifatida ham bu yosh kitobxon tanlovining bir mazmun mohiyatini tushunib yetganligini ko'ryapmiz biz. Bu albatta quvonarli. Kitobxonlar e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlar hozir bu yerda ko'pchilik asar voqealarini, syujetlarini gapirib berish bilan cheklanib qolyapti. Lekin ular mazmun mohiyatini bir ijodkor yoshlarga anglatmoqchi bo'lgan nozik jihatlarni ilg'ab olish kerak edi. Mana shunga katta e'tibor berish kerak deb hisoblaymiz. Akbar Otaboyev 3 yillik tanaffusdan so'ng yana yosh kitobxon tanlovida ko'rinish berdi. U loyihada ilk bor 2018 yilda qatnashgandi va o'sha yili final bellashuvlarigacha yetib kelgandi. 2019 yilda ham Akbar respublika bosqichida Xorazm shanini himoya qilgan. Shundan so'ng u negadir 3 mavsumda tanlovda qatnasha olmadi. Yana kitobxonlikka qaytgan Akbarning fikricha loyihada yaxshi o'zgarishlar bo'lgan. Chunki yosh kitobxon tanlovi bir juda mas'uliyatli tanlov. Bu tanlovga 1 yil davomida jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerak. Ancha ko'p 70 ga yaqin asarlarni mutolaa qilish kerak. Bu albatta katta mehnat talab qiladi. Shuning uchun orada qatnashib nima qilib bilmadik. Mana bugun viloyat bosqichida ishtirok etmoqda. Tanlovda juda katta bir yaxshi o'zgarishlar bo'lgan. Eng yaxshi o'zgarish mana shu orada 3 yilning ichida savol-javob sharti.
Çünkü mana şu savol cevap şartıda mana şu belgilengen ro'yxatdagi eserlerini iştirakçı okuganmi, okumaganmi aşkar bo'ladi. Yani hiç kim sözünü alıp kaçalmaydı. Viloyat bosqichida kuchli uchlikka kirgan katta yosh toifasidagi g'oliblar bilan tanishtirsak, Gulnoza Rahimova 3-chi pog'onada, Dinora Masharipova g'olibdan birozgina kamroq ball to'pladi va 2-chi o'rindan joy egalladi. Faxrli 1-chi o'rin Maftuna Ochilovaga nasib qildi. Qizig'i shundaki, Maftuna o'tgan mavsumda aynan ushbu bosqichda 2-chi pog'onadan joy egallagan edi. Savol javob shartida savollar qiyin bo'ladi, topolmasam kerak deb qo'rqgandim. Ammo harakatlarim, o'qigan kitoblarim natijasida o'ylaymanki yaxshi natijalarga erishdim. Bu yil Xudo xohlasa qo'limdan kelgancha albatta olib kelaman, aniq olib kelaman deb ayta olmayman, lekin qo'limdan kelgancha harakat qilib bor bilimni ishga solib, Sparkni Xorazmga olib kelishga harakat qilaman. Mening fikrimcha bu yil asarlarni sharhlash shartimni anchagina yo'lga qo'yib oldim, chunki o'tgan safar asarlar sharhlaganimda birozgina yuzaki bo'lib qolganda, bu safar ichiga kirib, mazmun mohiyati, g'oyasini aniq qilib tushuntirib berishga harakat qildim. Bugun biz dunyoga mashhur ko'plab san'atkorlar, ijodkorlarni atoqli jamoat arboblarini ulg'aytirgan Xorazmdagi bellashuvlarni imkon qadar e'tiboringizga havola etishga harakat qildik. Dasturlarimizni kuzatib boring. Bizning keyingi manzilimiz esa Qoraqalpog'iston Respublikasi.